Assalomu alaykum kanalimizning qadrli obunachilari va bizni muntazam kuzatib boruvchi akalar, ukalar, qo'y ishqibozlari, chorva ishqibozlari, barchangizga bugungi kun xayrli va barakatli o'tsin. Bugun hafta kuniga juma. Bugungi juma kuningiz hammangizga muborakli bo'lsin. 2025-yil 21 noyabr. Biz videolarimizni Namangan viloyati, Namangan tumani, Arzonchiloq qishlog'i, Tepaqo'rg'on qishlog'idamiz. Xudo xolasa, Boburjon akamiz qo'ylarni yoritib borishga harakat qilyapmiz. Akalar, mana bugunga 8 dona bo'g'a sovliqlardan kelgan. Bo'ylari 85 plus, 80 plus, 85 gacha. Mana hammasi bo'g'oz, qonlar osilyapti, qadrli obunachilar. Xudo xolasa, uyaltirib qo'ymaydi. Yeb ichishlari sinovdan o'tgan. Soni 8 dona. Xudo xolasa, buni yosh oyliklari 2 tishdan 6 tishgacha. Доставка sini Toshkentgacha qilib beramiz, xudo xolasa. Telefon nomerlarini ekranga qo'yib o'tib ketamiz. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar mana. Qo'ylarni yaxshilariga ham puli arzon, qulay. Xudo xolasa, buni 8 donani bir yerga olamiz degan obunachilarimizga, kanalimiz yangi, 4 million 300 ming so'mdan qilib beramiz. 4 million 300 ming so'mdan bir yerga ketaveradi, xudo xolasa, 8 tasi. Toshkentgacha. Obuna like bossa bo'ldi. Xudo xolasa, kanal yangi, obuna bo'lib, laykni bosib, kommentariyani yozib, qo'llab-quvvatlab turasizlar. Kanalimiz yangi. Bundan-da yaxshi qo'ylarni olib kelib, chiroyli narxda sifatli qo'ylar chiqarib berishga harakat qilamiz. Arashan nomer 2 shu kanaldan telefon qildim deyishsa, yana xayrini qiladi. Xayri bo'ladi, xudo xolasa. 43 dan yana ozgina o'tib beriladi. Mana shu kanaldan telefon qilyapman, kanalingiz yangi ekan, qo'ylar yoqdi, olaman degan obunachilarimizga, xudo xolasa, chiroyli qilib narxlarni yoritib beramiz, qadrli obunachilar. Qirg'izda bo'g'a sovliqlari, qulog'ida Mana. baldoqlarni turibdi. O'zimizni местный qo'ymas, Ha, hammasi местный Qirg'iziston. Qo'ymas. Ya, mana qonunlar osilayotib, qadrli obunachilar, mana. Xolos, uyingizga olib borasiz, 2-3 oyda 8 ta qo'yingiz 16 ta bo'ladi, xolos. Tug'adi hammasi. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Telefon nomerlarimiz 24 soat ishlaydi. Xudo xolos, kanalni rivoji uchun bittadan laykni bosib obuna bo'lishni unutmanglar. Qadrli obunachilar, bizda yana bir partiya qo'yimiz bor. Bundan keyingi 4 dona sifatli narsalar chiqadi. Kuzatib turinglar. Videoni oxirigacha ko'rib turinglar. Narxini chiroyli qilib yoritib beramiz, xolos. Mana, qadrli obunachilar, ikkinchi partiyamizga yirikroq variantlaridan, bo'g'oz variantlaridan mana. Bular kelganiga 3 kun bo'ldi, yeb ichishlari sinovdan o'tgan, bo'ylari 80 85 santimetrgacha, 80 plyusga olaverasizlar. Xudo xolasa, narxini ham chiroyli qilib arzonlashtirib berishga harakat qilamiz. Bularda yosh oyliklari 6 tishdan. Uchinchi qoringa bo'g'oz. Uchinchi qoringa bo'g'oz. Xudo xolasa, bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Qo'ylarni sifatlariga mana bir e'tibor berib qo'yasizlar mana o'zlaringga. Ash qo'ydi, yuzlarini ham ko'ring. Arashan qo'yma, gargonoslari ham zo'r mana qo'ydi. Obunachilar, chicha hurkora qo'ylar. Xolos, aloqaga chiqaverasizlar. Buni narxini bo'ladigani, to'rttovini bir joyga olamiz degan obunachilarimizga 5 million so'mdan qilib beramiz. Xolos, aloqaga chiqaverasizlar. Kanalimiz yangi. Bittadan laykni bosib, подписка ni qilib, obuna bo'lib qo'yish eslaringdan chiqmasin. Bundan-da arzonroq variantlardan chiqarib berishga harakat qilamiz. Qo'llab-quvvatlab turasizlar, xudo xolasa. Доставка sini Toshkentgacha qilib beramiz, kelishilgan holatda u yog'i. 5 million so'mdan mana 4 dona ketaveradi ikkinchi partiyamizga. Biz o'z videolarimizni yakunlaymiz. Xudo xolasa, keyingi videolarda uchrashguncha, ko'rishguncha deb qolamiz, qadrli obunachilar. Qo'llab-quvvatlab turasizlar. Kanalimiz yangi. Videoda xato kamchiliklar bo'lgan bo'lsa, oldindan uzr so'rab qolamiz. Barchangizni chorvangizga Alloh taolo barakasini bersin. Ko'rishguncha.